Assalomu alaykum. Faqat mustaqillik orqali kishi o'z or-nomusi va g'ururini aylaydi. Ulug' maqsadlarga erishadi. Shu kunlarda xalqimiz buyuk tarixiy sana, vatanimiz mustaqilligining 30 yilligini keng nishonladi. Shunday paytda mustaqillikning hayotimizda tutgan o'rni va ahamiyatini beqiyos o'zgarish va yangilanishlar mohiyatini teranroq anglaymiz. Istiqlolning qadr-qimmati qanchalar ulug' ekanligini dildan his qilamiz. Bu esa har birimizni katta maqsadlar sari yanada birlashib intilishga, istiqlolimizni ko'z qorachig'idek asrashga undaydi. Ana shunday buyuk ishga jazm etgan yurt o'g'lonlari haqidagi vatanparvar ko'rsatuvi efirda. Quvonarlisi 42 dan ortiq davlat qurolli kuchlari ishtirok etgan xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining 24 ta jamoasi mamlakatimiz sharafini munosib himoya qildi. E'tiborlisi, O'zbekiston bu yil Armiya 2021 xalqaro armiya o'yinlarida 4 ta oltin, 9 ta kumush, 4 ta bronza medallarni qo'lga kiritdi va 10 ta rekord natijalarni qayd etdi. Umum jamoa hisobida faqirli 2-chi o'ringa loyiq deb topildi. Albatta bu yutuqlar o'z-o'zidan bo'lmagan. Bu zafarlar so'nggi yillarda qurolli kuchlarda olib borilgan tub o'zgarishlar, yangilanishlar natijasidir. Dastlabki lavhamizda ham mudofaa tizimidagi islohotlar va harbiylarimizning xalqaro armiya o'yinlaridagi yutuqlari xususida bo'ladi. Bugun qay sohaga qaramaylik, yildan yilga taraqqiyot sari odimlamoqda. İnsonlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchi baland. Hayotda erishishni ko'zlagan orzu va maqsadlari talaygina. Albatta tinchlik, osoyishtalik, barqarorlik ta'minlanmas ekan. Yuqorida sanaganlarimizning hech birini xayol ham qilib bo'lmaydi. Qisqacha aytganda, mamlakatimiz taraqqiyotining mustahkam va ishonchli kafolati, tinchlik va barqarorlik omili bu milliy armiyamizdir. O'tgan 5 yil tom ma'noda milliy armiyamiz uchun tub burilish va yangilanishlar davri bo'ldi. Davlatimiz tomonidan qo'shinlarimizni har tomonlama rivojlantirish, jangovar salohiyatini yanada oshirish bo'yicha qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Xalqaro siyosiy vaziyat esa har bir davlat oldiga zamonaviy, professional, qudratli armiyaga ega bo'lish talabini qo'ymoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev boshchiligida O'zbekiston Respublikasi mudofaa doktrinasi, qurolli kuchlarni strategik qo'llash konsepsiyasi va rejasi, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining harbiy xizmatni o'tash tartibi to'g'risidagi qonuni yangidan ishlab chiqildi. Vatanga qasamyod matni yangi tahrirda qabul qilindi. Milliy armiyamizning jangovar qudratini oshirish maqsadida harbiy okruglar qo'shinlari jangovar tarkibi takomillashtirildi. Rivojlangan mamlakatlarning armiyalari chuqur o'rganilib, tahlil qilindi. Batalyon taktik guruhlari ishtirokidagi mashqlarda jang olib borishning o'ziga xos usullari avvalo individual, so'ngra guruh, vizvod, batalyon tarkibida o'tkazish yo'lga qo'yildi. Qo'shinlarning hamkorlikdagi harakatlarini amaliy mashg'ulotlar orqali sinovdan o'tkazishga e'tibor qaratilmoqda. Qisqacha qilib aytganda, harbiy okruglar qo'shinlari takomillashtirilib, jangovar shayligi, harbiy qobiliyati kuchaytirildi. Boshqarish tizimi esa optimallashtirildi. Harbiy qism va muassasalarda raqamli aloqa turlari, elektron axborot almashinuvi joriy qilindi. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida milliy kriptografiya himoya vositalari o'rnatildi. Zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan mobil qo'mondonlik punktlari yaratildi. Qo'shinlardagi mavjud mobil aloqa texnikalari modernizatsiya qilindi. Mudofaaning yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi va ma'lumotlar bazasi yaratilib, uning asosi hisoblangan safarbarlik elektron ma'lumotlar kompleksi ishga tushirildi. Amalga oshirilgan tadbirlar natijasida qo'shinlarning jangovar shaylik darajasi 2 barobarga oshdi. Bugun yangilanib,
Kundan kunga zamonaviy qiyofa kasb etayotgan milliy armiyamizda harbiy bilimlar bilan amaliy mashg'ulotlar uyg'unligini ta'minlash ham ustuvor vazifalar sirasiga kiradi. Endi oldingidan farqli o'laroq harbiy qism va bo'linmalarda jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari bir necha barobar ko'paytirildi. Ta'kidlash kerakki, harbiy xizmatchilar o'rtasida o'zaro ijobiy tajriba almashish va sog'lom raqobat muhitini shakllantirish maqsadida men g'olib shiori ostida 3 bosqichdan iborat armiya o'yinlarining o'tkazilishi xalqaro musobaqa va tanlovlarda ham o'zining ijobiy natijasini ko'rsatmoqda. Kuchlar oliy bosh qo'mondoni tashabbusi bilan jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarini sifatli o'tkazish hamda yurt himoyachilariga munosib xizmat sharoitlarini yaratish maqsadida harbiy ma'muriy sektorlar bilan hamkorlikda barcha poligon va harbiy shaharchalar xalqaro talablarga mos ravishda yangidan barpo etildi. Harbiy sohani, qurolli kuchlarimiz sohasini isloh qilish borasida bir necha qonunlar qabul qilindi. Prezidentimizning bir necha farmon va qarorlari qabul qilindi. Mana shu qarorlardan bittasi harbiy ma'muriy sektorlarni tashkil etilishi. Bu o'z navbatida aytib o'tish kerak, o'sha xalq va armiya birligini ta'minlashda o'sha harbiy ma'muriy sektorlarning o'rni juda beqiyos bo'ldi. Bu yerda qurolli kuchlarimizga yaratilgan sharoitlarni bevosita ijro hokimiyati tomonidan mas'ul bo'lishligi va ularni armiya bilan birgalikda bu ishlarni amalga oshirishdagi faoliyatini ta'minlab berdi desek to'g'ri bo'ladi. Bugun o'sha qurilayotgan qurolli kuchlarimiz uchun bunyod etilayotgan turar joy majmualari ham harbiy ma'muriy sektorni ishtirokida amalga oshirilyapti. Chirchiq poligoni hududida yangitdan barpo etilgan Mudofaa vazirligi modellashtirish va simulyatsiya dala o'quv markazi harbiy xizmatchilarning professional tayyorgarliklarini oshirishda muhim o'rin tutmoqda. Umuman olganda, har yili takrorlanib o'tkaziladigan mashg'ulotlarga chek qo'yilib, amaliy mashg'ulotlar sifati va soni oshirildi. Jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarini 2016-yil bilan taqqoslasak, harbiy xizmatchiga o'quv mashg'ulot me'yori 4 barobarga ko'paydi. Mamlakatimiz mudofa qudratini yanada yuksaltirish uchun xalqaro hamkorlik masalalariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Ilg'or xorijiy davlatlarning harbiylari bilan o'tkazilayotgan treninglar, qo'shma o'quvlar, ko'rgazmali mashg'ulotlar yurt himoyachilarining bugungi zamon harbiy san'atini puxta o'rganish, jang olib borishning o'ziga xos usul va uslublarini o'zlashtirish borasida bilim va tajribalarini yanada oshirishda muhim o'rin tutmoqda. E'tiborlisi, bugungi kunda qator davlatlarning harbiylari qurolli kuchlarimizda mavjud o'quv kurslarida tahsil olish tizimi ham amaliyotga tatbiq etildi. So'nggi 5 yil mobaynida harbiy kadrlarni tayyorlash hamda oliy harbiy ta'lim muassasalarining faoliyati samaradorligini oshirish borasida ham izchil ishlar amalga oshirildi. Jumladan,
zamonaviy o'quv moddiy bazasiga ega Qurolli kuchlar akademiyasi, axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti, oliy harbiy aviatsiya bilim yurti, kichik mutaxassislarni tayyorlash markazi va Temurbeklar maktabi tashkil etildi. Ularda zamonaviy o'quv ta'lim, ilmiy tadqiqot, uslubiy mexanizmlar va harbiy kadrlar tayyorlash tizimi tatbiq etildi. Bunda nafaqat mazkur oliy harbiy ta'lim muassasalarining moddiy bazasi yangilandi, balki o'qitishda zamonaviy metodlar va innovatsion texnologiyalarni qo'llashga ahamiyat berildi. Muassasalarda rivojlangan millatlar armiyalari bilan harbiy ta'lim bo'yicha hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Shuningdek, harbiy tibbiyot sohasida ta'lim, fan va amaliyot uyg'unligini ta'minlash hamda mavjud vaziyatdan kelib chiqqan holda harbiy tibbiyotni rivojlantirish maqsadida Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan harbiy tibbiyot akademiyasi tashkil qilindi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida oliy harbiy ta'lim muassasalarining ilmiy salohiyati bir necha barobarga oshdi. So'nggi yillarda qo'shinlarni zamonaviy qurol va harbiy texnikalar bilan ta'minlash borasida ham salmoqli qadamlar tashlandi. O'zbekiston armiyasi haqida fikrlaringiz? O'zbekiston armiyasi hozir kunda bizning armiya juda ham bir mukammal darajada. So'nggi 3 yilda, 5 yil emas, tan olish kerak 3 yilda, chunki 3 yilda oliylarni ko'tarib berdi, sharoitni yaxshilab berdi masalan. Yangi texnikalar kelyapti. O'zbekiston armiyasi zo'r. Markaziy Osiyodagi eng kuchli armiyalardan biri O'zbekiston shakllanib kelmoqda. Menimcha dunyoda har qanaqa armiya bilan raqobatlasha oladi. O'zini hayotidan kechib bizi uchun yashayotgandek tuyuladi demangiz. Qurolli kuchlarimiz o'z majburiyati bilan bir qatorda turli ko'rinishdagi texnogen holatlar, favqulodda vaziyatlar hamda pandemiya sharoitlarida ham xalqimiz bilan yelkama-yelka turib, o'zining sadoqatini, fidoiyligini amalda namoyon etib, ko'ksini qalqon qilib, fuqarolarimiz koriga kamar basta bo'lmoqda. Harbiy vatanparvarlik va ma'naviy axloqiy sohada harbiy xizmatchilar va yosh avlodni tarbiyalash ishlari sifat jihatidan yangi darajaga ko'tarildi. Qabul qilingan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning samaradorligini oshirish konsepsiyasi hamda xalq va armiya yakdil tamoyili asosida olib borilayotgan ishlar harbiy qism va muassasalarning eshiklarini jamoatchilik, ayniqsa yoshlar uchun keng ochib berdi. Bunday sa'y-harakatlar harbiy xizmatchilarning ma'naviy ma'rifiy salohiyatini, yoshlarda milliy armiyamizdan faxrlanish tuyg'usi va harbiy vatanparvarlik ruhining ortishiga olib keldi. Xalq bilan armiya birligi deganda, yaqin o'tmishga nazar tashlasak, harbiy qismlarni ichiga kirish tugul, ularni yoniga borishni ham imkoniyati yo'q edi. Bugungi kunda yoshlarimiz, o'quvchilarimiz harbiy qismlarga bevosita borib, u yerdagi hayot bilan tanishib, u yerdagi jarayonni bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bularni barchasi yoshlarimizda o'sha vatanparvarlik hissini, vatanga sadoqat hissini shakllantirishga bugun xizmat qilyapti desek to'g'ri bo'ladi. Prezidentimiz tashabbusi bilan Toshkent shahrida G'alaba bog'i xotira majmuasi va Shon sharaf muzeyi hamda viloyat markazlarida vatanparvarlar bog'ining barpo etilishi chin ma'noda tarixiy o'zligimizdan hikoya qiluvchi muhim manbaga aylandi. Harbiy qism va muassasalarda buyuk ajdodlarimiz Amir Temur va Jaloliddin Manguberdi qahramonliklari, vatanparvarlik va jasoratini namoyon etuvchi o'quv sinflari yaratildi. Jamoatchilik kengashining faoliyati yuzasidan harbiy qismlarga, garnizonlarga, harbiy o'quv yurtlariga borganimda mana shu o'zgarishlarni bevosita askarlarimizning ko'zida ko'rdim. Ishonasizmi, yildan yilga askarlarimizning ko'zlaridagi xizmat qilish ishtiyoqi, hatto jasorat kundan kunga kuchayib bordi. Bu albatta armiyamizga ko'rsatilgan munosabatning ko'rinishidir. Ilgarigi zamon bilan taqqoslasangiz osmon bilan yer. Qurol aslaha, askarlarimizning mahorati, ularniku umuman gapirmasa ham bo'ladi, chunki hammamiz guvohi bo'lyapmiz. O'zbekistonning nomi xalqaro mana shu armiya musobaqalarida, anjumanlarida eng birinchilardan bo'lib tilga olinyapti. Bu albatta har bir O'zbekiston fuqarosini qalbini, dilini g'ururga to'ldiradi. Xususan bo'lib o'tgan armiya o'yinlarini olsa 20-21. O'zim ham
muntazam ravishda kuzatib bordim. Askarlarimiz nihoyatda katta mahorat bilan qatnashyapti. Sovrindor o'rinlarni olishyapti. Shunda bir narsa xayolimdan o'tdi. Buning sababi nimada ekan? Aynan O'zbekistonni farzandlari, jangchilari mana shunday yutuqlarga erishishida harb sohasida. Va shunday bir fikir keldi. Meni nazarimda bu yerda buyuk sarkarda bobokalonlarimizdan bizga avlodma avlod o'tib kelayotgan qondagi genlardagi o'sha harb ishiga bo'lgan munosabat, vatanning himoyasiga bo'lgan munosabat avloddan avlodga o'tib keldi. Axir hozirgi askarlarimiz, buyuk bobokalonlarimiz Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Mirzo Bobur, qancha sarkardalarimiz o'tgan. Ma'naviy tomondan, mafkuraviy tomondan O'zbekiston askarlari juda yuqori darajaga erishgan. Askarlarimiz she'r yozishadi. Qo'shiqlar kuylashadi. Nafaqat deylik qurolni ushlay oladi va uni mohirona ishlata biladi. Balki mana shu ma'naviy tomonidan ham juda yuksak darajada o'sib kelyapti. Bu hammasi albatta e'tiborni samarasi. So'nggi yillarda Mudofaa vazirligi tizimida kuzatilayotgan o'zgarishlardan yana biri harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarini ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash tizimiga katta e'tibor qaratilganidir. Natijada yurt posbonlarining xizmat va yashash sharoitlari yaxshilandi hamda bugungi kun talablari asosida tashkil etildi. Jumladan vatan posbonlari uchun uzoq muddatli imtiyozli ipoteka kreditlari asosida ko'p qavatli uylar qurilib, xonadonlar o'z egalariga topshirildi. Telefon orqali ona bizani xizmatimizni munosib taqdirlayapti. Menga 2 xonali uy beryapti deganda quvonchim cheksiz. Bu shunday o'zimga sig'masdan keldim-da bu yerga. Baxtli onaman. Naviralar qursovida, mana kelinim qursovida, ana bunday zamonaviy uylar bilan ta'minlandi o'g'lim. Hamma sharoitlarga ega bo'lgan uylar bilan ta'minlandi. Bundan juda xursandman. Eng qulayliklari farzandlarimiz uchun hamma imkoniyatlar, o'zimiz uchun hamma shart-sharoitlar juda ham yaxshi. Men bundan juda ham xursandman. Turmush o'rtog'im harbiy ekanligidan juda ham faxrlanaman. Shuningdek, harbiy xizmatchilarning farzandlari respublikamizdagi oliy harbiy va oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishida qo'shimcha imtiyoz beruvchi tavsiyanomalar berilmoqda. Yangi O'zbekistonning yangi nafasi, yangi islohotlari mudofaa tizimida ham bo'y ko'rsatmoqda. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston armiyasi qisqa fursatlarda bu maydon ichra o'zining nelarga qodir ekanligini amalda ko'rsata oldi. Yildan yilga o'sib borayotgan yangi natijalar, rekordlar. Bularning bari yurtboshimiz boshchiligida harbiy sohada olib borilayotgan tub islohotlar, yangicha tizim va amaliyotning mevalaridir. Yangi O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi bayramida Jasur va Alp o'g'lonlarimiz joriy yilning 22 avgustidan 4 sentyabr kuniga qadar Army 2021 xalqaro armiya o'yinlarida vatanimiz sha'ni va shavkatini munosib himoya qilib Istiqlol bayramiga qimmatli g'alabalar shodasini tuhfa ettilar. Dar haqiqat, har qanday yutuq o'z-o'zidan qo'lga kiritilmaydi. Buning uchun kishi tinimsiz o'z ustida ishlashi, izlanishi, bir so'z bilan aytganda, qilingan mehnatigina samara beradi. Yaratib berilgan imkoniyat va sharoitlardan samarali foydalangan o'g'lonlarimiz xalqaro maydonda yurt shanini munosib himoya qilib, bayrog'imizni baland ko'tardi. Bildirilgan ishonchni oqladi. Dunyoning 11 davlati hududlarida 42 mamlakat vakillaridan iborat 277 jamoa ishtirok etgan Army 2021 xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston harbiy jamoasi Xitoy, Hindiston, Belarusiya, Vietnam kabi kuchli jamoalarni ortda qoldirib, 4 oltin, 9 kumush va 4 bronza medallar bilan umumjamoa hisobida faxrli 2 o'rinni egalladi. Mustaqillik 30 yilligini
keng bayram qilayotgan bir vaqtimizda yana bir xush xabar kelib qoldi. Bu qurolli kuchlarimiz armiya o'yinlari xalqaro musobaqasida umumjamoa hisobida 2-chi o'rinni olganligi xususida. Bu juda katta quvonch va g'urur baxsh etadi insonga, lekin shu bilan birgalikda bu albatta kutilgan va qurolli kuchlar sohasidagi davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning izchil davomi natijasi hisoblanadi. Birinchi navbatda o'sha qurolli kuchlarimizni harbiy qurol yaroqlar bilan, eng zamonaviy qurol yaroqlar bilan ta'minlanishi va yana bir jihati o'sha mamlakatimizda harbiylarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga yo'naltirilgan butunlay yangi tizim joriy qilinganligi. Armiya o'z qudratini nafaqat harbiy qurol kuchlar bilan, harbiy qurol aslahalar bilan, balki shu vatanga jonni fido qilishga tayyor bo'lgan askarlari, офицерлары белән һәм кудратлы хисапланады. Я хочу выразить огромную благодарность всему руководству. Мен бу халыкара ойыннарда югары сәвиядәге иштирак өчен Өзбекстан рәхбәриятыга үз миннәтдарлыгымны исхор итәм. Өзбекстан җәмәгасе үзенең чинакам күчле таярлыгын күрсәтеп, 2-нче, 3-нче баскычларда җитәкче урынга күтәрелде. Barcha mas'ullar, murabbiylar shtabining ham mehnati yaqqol sezildi. Barcha qatnashchilarga sog'lik, harbiy xizmatda muvaffaqiyat tilayman. O'zbekistonning ishtirokisiz bu bellashuvni tasavvur qilish mushkul. Sizlar yuqori tayyorgarlikka ega ajoyib jamoasiz. Munosib raqib, jismonan baquvvat, barchangiz zo'rsizlar. O'zbek o'g'lonlari 5000 nafardan ortiq sariq harbiy xizmatchilar ishtirok etgan mazkur musobaqalar davomida jami 37 ta rekord natija qayd etilgan bo'lsa, shundan Xitoy Xalq Respublikasi 6 ta, Belarus va Hindiston respublikalari 2 tadan. Hamyurtlarimiz esa 10 ta rekordni yangilashga muvaffaq bo'ldi. O'zbekiston, malatsi, davom. Faol mudofa mashqini bajarayotgan vaqtimda rekord natijalarni qayd etdim va jamoam g'alabasiga kichkina bo'lsa ham o'z hissamni qo'shdim. Brest poligonida hamma o'rmon, o'rmonzor, botqoqliklar. Biz 30 kilometrli masofaga og'ir yuk bilan yugurish mashqida umum 6 tochkani zabt etgan bo'lsak, birinchi tochkadayoq O'zbekiston Respublikasi jamoasi o'zimizdan oldinga 3 ta komandani ortda qoldirib bo'lgan edik. Amur Temur, Jaloliddin Manguberdining avlodlari ekanligimizni dilimizda saqlab, o'z oldimizga maqsad qo'ydik va albatta bu g'alabamizni, kichik g'alabamizni mustaqilligimizning 30 yilligiga, yangi O'zbekistonimizga bag'ishlaymiz. O'zbekiston jamoasining yuksak natijalari va g'alabali ishtiroki xalqaro kuzatuvchilar tomonidan yuqori baholandi. Musobaqada qatnashgan O'zbekiston jamoasi yuqori professionallikni namoyish etdi. Ulardagi g'alabaga bo'lgan ishtiyoq, iroda tahsinga sazovor. O'zbekiston jamoasi barcha yo'nalishlarda munosib qatnashmoqda. E'tiborli tomoni, ular har tomonlama o'sishga erishgan. Buni yaqqol ko'rish mumkin. Kelgusida yanada yuqori marralarni zab etishlarini tilab qolaman. Несколько лет подряд Ketma-ket bir necha yildirki biz mazkur xalqaro o'yinlarda o'zaro kuch sinashib kelmoqdamiz. O'zbekiston jamoasi hamisha o'zining jipsligi, do'stona muhiti, irodasi, professional kasbiy tayyorgarligi bilan ajralib turadi. O'zbekiston termasi haqiqatda jiddiy raqib. Biz doimo o'zaro tajriba almashishni qadrlab kelamiz. O'zbekiston jamoasining tayyorgarligi, harbiy taktikasi yuqori bahoga munosib. Xalqaro maydonda Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi kabi buyuk sarkardalarning munosib vorisi ekanini amalda isbotlagan yurtimiz o'g'lonlarining ushbu g'alabalari xalqimizga cheksiz g'urur, so'nmas iftixor bag'ishladi. Будут награждены победители дивизиона и будут сборная Узбекистана Карим Артиллерийские выстрелы. Круг свободный, поэтому можно еще догнать. Так, в повторе давайте понаблюдаем за... А вот и третье. Ну, было в стрельбу. Есть цель! В мире, как раз-таки благодаря автобусе танки Т-72, Б-3. Это сенсация, друзья! Сборная Узбекистана! 5, 4, 3, 2, 1!
Финиш! Дусмуротов, третий экипаж, команда Узбекистана, вы молодцы. Второе место в медали. Медальлар борасида Узбекистан Республикасининг натижасида катта сазовор. Шундай эмасми? Узбекистон жамоалари бу йилги мусобақаларнинг 24 йўналишида иштирок этиб, жуда ажойиб натижаларга эришди. Жуда кучли рақиб. Чунки 80-90% соврилли ўринлар айнан ўзбек ҳарбийлари томонидан эгалланди. Mahirlik, tirishqoqlik borasida barcha raqiblarga namuna bo'la olishdi. Buni O'zbekistonda o'tkazilgan harbiy tibbiy estafeta va dala oshxonasi musobaqalariga yaratilgan baza va tayyorgarlik jarayonlarida ko'rish mumkin. Har bir o'zbek yigitining oxirgacha kurashishi, intilishi, imkoniyati g'ayratida qayta-qayta namoyon bo'ldi. Bizning ushbu g'alabamiz xalqimizga, prezidentimizga, qolaversa O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligiga juda katta sovg'a bo'ldi desak ham bo'laveradi. Xulosa o'rnida aytganda, bu yutuqlar yurtboshimiz, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tomonidan harbiy xizmatchilarga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlikning amaliy ifodasi desak, ayni haqiqat bo'ladi. Bu esa yangi O'zbekistonda tinchlik va osoyishtalik, barqaror taraqqiyotni ta'minlash vazifasini bajaradigan milliy armiyamizning yanada rivojlanishiga, kuch qudrati va salohiyati ortishiga xizmat qiladi. Polkovnik, O'zbekiston terma jamoasi armiya o'yinlaridan qaytdi. Sizlarni xalqaro armiya o'yinlarida g'oliblik bilan tabriklayman. Tadbirda Mudofa vazirligi mas'ul ofitserlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari hamda musobaqa qatnashchilarining yaqinlari ishtirok etdi. 10 ta yo'nalish bo'yicha O'zbekiston harbiylari rekord o'rnatibdi. Bu nimadan dalolat? Birinchidan, buyuk ajdodlarimiz o'sha Jaloliddin Manguberdi, Amir Temurga xos bo'lgan o'sha iroda, zakovat qonimizda bugun ham oqayotganligidan. Ikkinchidan, mana shu so'nggi yillarda muhtaram prezidentimiz oliy bosh qo'mondon Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan milliy armiyamizga juda katta e'tibor berilayotganligi va buning biz mevasini ko'rib turibmiz. Biz o'sha razvitalovchi musobaqasida qatnashib faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Ob-havo notanish bo'lgan sharoitga qaramasdan bizga oldimizga qo'yilgan maqsadimizga erishib, O'zbekiston armiyasini qanday kuchga ega ekanligini ko'rsatdik. Elbrus xalqasi, otliq marafon, avtomobil zirhli tank ustalari, ishonchli qabul, qutb yulduzi, desant vzvodi, taktik o'qchi, merganlar marasi, qo'shinlar razvedkasi alochisi, muhandislik formulasi kabi jamoalar tarkibida ishtirok etgan harbiy xizmatchilar o'zbek o'g'loni nimalarga qodir ekanligini amalda ko'rsatdi. Xalqimiz butun jamoatchilik bizni mana shunday kutib olgandan to'g'risi bizga juda ham xursandmiz. Qiyin ob havo sharoitlarida bo'ldik. Kabardino-Balkariya Respublikasida Elbrus xalqasi jamoamiz qatnashish jarayonida -15-20 gradus iqlimga juda baland tog'li hududlarda harakat qilib maxsus vazifalar bajarishdi. Bizni harbiy xizmatchilarimiz dunyoda eng kuchli ekanligini ko'rsatishdi. Buni ishtirokchi jamoalar, davlatlardan kelgan vakillar tan oldi. Yuzimizni yorug' qilib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib kelib, chin yurakdan quvonib o'tiraman. Yurtboshimizga ham rahmat, mudofamizga ham rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman. So'nggi yillarda mudofaa tizimida amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar, yangilanish va o'zgarishlar bugun xalqaro maydonda o'z natijasini ko'rsatayotgani e'tirof etildi. Bugun saflarda mardonavor turgan Sodiq Do'st musobaqasining erkaklar va ayollar jamoasi 7-chi xalqaro armiya o'yinlarida 2 ta oltin medalni qo'lga kiritgan bo'lsa, o'ta murakkab shartlarni o'zida jamlagan xavfsiz muhit musobaqasida ham yurtdoshlarimiz faxrli 2-chi o'ringa loyiq deb topildi. Vatanimizga shunday yorug' yuz bilan kelganimdan juda ham xursandman. Yurtimiz doim shunday tinch bo'lsin. Sodiq Do'st ko'rik tanlovi musobaqasi bo'yicha faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, vatanimizga yorug' yuz bilan qaytib keldik. Ushbu musobaqada 300 metrlik
to'siqlarni xizmat eti bilan yengib o'tish bahsida o'zimning bayarlar qabul etim bilan 1 daqiqa 13 soniyada bosib o'tib rekord natijani qayd etdim. Men ushbu kasb tanlaganimdan faxrlanaman. Chindan ham 7-chi xalqaro armiya o'yinlari shiddatli bellashuvlar, murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Xalqaro maydondagi eng kuchlilar bahsida Mudofaa vazirligi harbiylari Amir Timur, Jaloliddin Manguberdi, Tomaris kabi buyuk zotlarning avlodlari ekanligini o'z rekordlari, ketma-ket g'alabalari bilan amalda isbotlashdi. Qalbida vatanga bo'lgan muhabbati, sadoqati ularni buyuk g'alabalar sari ruhlantirdi. Shu kuni musobaqa ishtirokchilari poytaxtimiz bo'ylab tantanali ravishda o'z manzillariga kuzatib qo'yildi. Mamlakatimizdagi har bir soha va tarmoq zamon shiddatiga hamohang yangilanishlar sari yuz tutyapti. Ana shunday o'zgarish va izchil islohotlarning yana bir amaliy namunasi bo'lgan G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi yurtimizga navbatdagi katta g'alaba keltirgan harbiy xizmatchilarni tantanali taqdirlash marosimini o'tkazish uchun tanlandi. Vatanimiz bayrog'i dunyoning 12 davlatida xorijiy armiyalarning 5000 nafardan ortiq harbiy xizmatchilari qatnashgan nufuzli musobaqada ko'p bora yuqori xilpiradi. O'zbekiston bu yil har qachongidanda baland natijalar ko'rsatib, umumjamoa hisobida 2-chi o'rinni egalladi. Albatta, bu tarixiy g'alaba, erishilgan katta yutuqlar birinchi galda so'nggi yillarda milliy armiyamizda amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlarning yaqqol samarasi. Sizlarni armiya o'yinlari musobaqalaridagi faol ishtirokingizni nafaqat harbiy xizmatchilarimiz, balki butun O'zbekiston xalqi katta qiziqish va hayajon bilan kuzatib bordi. Mart va jasur askarlarimiz, muhtaram prezidentimiz va xalqimizning yuksak ishonchini oqlab, mamlakatimizga g'alabalar bilan qaytdilar. Hech shubhasiz, bu g'alaba jonajon vatanimizning mustaqilligining 30 yillik bayramiga munosib sovg'a bo'ldi. 2020 yil bo'lib o'tgan ushbu armiya o'yinlarida Mudofaa vazirligining 16 ta yo'nalishda jamoamiz ishtirok etgan hamda faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan edi. Bu yil esa 24 ta yo'nalish bo'yicha bellashuvlarda ishtirok etishdi hamda Xitoyni ortda qoldirgan holatda faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritildi. Bu esa albatta yurtimizda olib borilayotgan adil siyosatning bir natijasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda aytish kerakki, faxrli etiladigan narsa bu 10 ta rekordni aynan bizni harbiylarimiz o'rnatdi. Musobaqaga tushgan borki g'alabaga intiladi. Raqobatni esa puxta tayyorgarlik, tinimsiz mashg'ulotlar va g'oliblik uchun kuchli ishtiyoq orqali yengib o'tish mumkin. Army 2021 xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi jamoalari o'ziga bo'lgan qat'iy ishonch, iroda va matonat yuqori o'rinlarga, haqli e'tiroflarga sazovor bo'lishdi. Milliy armiyamiz sharafini munosib himoya qila olgan zafarli odimlari bilan istiqlolimizning 30 yillik tantanalariga o'ziga xos sovg'a hozirlagan g'olib jamoalar davlatimiz rahbari, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qo'l soati va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasiga salovat bilan salomlayman. Harbiy tibbiy estafeta yo'nalishi bo'yicha eng ilg'or shifokor nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Albatta birinchi o'rinni qo'lga kiritish oson bo'lmadi. Raqib jamoalarimiz tayyorgarligi o'ziga yarasha, O'zbekistonimizda armiyasi, O'zbekistonimizning yigitlari, ayollari kuchli ekanligini ko'rsatdi. Sodiq do'st qizlar jamoasi bu musobaqada birinchi yil ilk bora qatnashib, O'zbekiston bayrog'ini ko'kka ko'tarish uchun har qanday qiyinchiliklardan o'tib birinchi o'rinni olib keldik. Bizga birinchi o'rinni taqdim etayotganda menga eng shijoatli sportchi nominatsiyasini taqdim etdi. Men buni kutmagandim. Juda xursandman bundan. Albatta birinchi marta qatnashib ushbu mukofotni oldik. Bu bizga kutilmagan sovg'alarni olib keldi. Ta'kidlash joizki, mamlakatimiz mezbonlik qilgan harbiy tibbiy estafeta dala oshxonasi va Jazoir Xalq Demokratik Respublikasida kechgan Sodiq do'st musobaqalarida harbiylarimiz tomonidan shoh supaning eng yuqori pog'onalari egallangani nafaqat xalqimizga, sovrindorlarning o'ziga ham katta xursandchilik, ko'tarinki ruh bag'ishladi.
Dünya armiyalarının kuch kudreti namoyon bo'lgan Army 2021 bellashuvlarida Mudofa vazirligining Elbrus halqasi, merganlik marasi, otliq marafon, qurolsoz usta, xavfsiz muhit, muhandis formulasi, xavfsiz marshrut, qutb yulduzi hamda qo'shinlar razvedka lochisi jamoalari faxrli 2-chi o'rinlarni egalladi. G'alaba sari bir qadam qolgan bo'lsa-da, shu natijaning o'zi ham milliy armiyamiz vakillarining nimalarga qodir ekanligini isbotlaydi. Avtozirhli tank texnik ustasi Ishonchli qabul, yo'l patruli, sayan yurishi jamoalari esa 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Mamlakatimiz vakillarining umumjamoa hisobidagi yuqori natijasi bugun harbiy libosda qo'r to'kib turgan yurt posbonlari orasida Shiroq Spitamin, Tomaris, Jaloliddin Manguberdi, Timur Malik, Amir Timur, Bobur kabi ajdodlarimizga munosib vorislar borligini anglatadi. Tadbir davomida 2-chi va 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritgan jamoalarga ham birin-ketin mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Army 2021 xalqaro armiya o'yinlarida Qutb yulduzi musobaqasida O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi jamoasi birinchi marotaba qatnashdi. Birinchi bor qatnashimizga qaramasdan Mudofa vazirligimiz jamoasi juda ham faol qatnashdi. Rekord natijalarni qayd etdi. Men o'zim ham Qutb yulduzi musobaqasida mutaxassis grantemetchi lavozimida ishtirok etdim va faol mudofa mashqida 2 minut 21 sekund vaqt natija bilan o'z rekordimni o'rnatdim. Muhtaram yurtboshimiz natijalarimizni juda yuksak baholab taqdirladilar. Biz o'zimizga yana ham katta motivatsiya olib, keyingi musobaqalarda albatta birinchi o'rinni sovg'a qilishga xudo xohlasa va'da beramiz. Marosim davomida xalqaro armiya o'yinlarida alohida jonbozlik ko'rsatgan harbiy xizmatchilarga muddatidan oldin navbatdagi harbiy unvonlar, sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan barcha jamoalar vakillariga namunali xizmatlari uchun ko'krak nishoni va esdalik sovg'alari topshirildi. Bugun xalqimizning har bir vakili mamlakatimiz taraqqiyoti, yurtimiz shani va davrug'ini yanada baland ko'tarish ishtiyoqida harakat qilmoqda. Tokioda o'tkazilgan 16-chi yozgi paralimpiya o'yinlarida O'zbekiston sport delegatsiyasining erishgan g'alabalari vatandoshlarimizning ana shunday ezgu maqsadlar yo'lida ko'rsatgan shijoat, matonat, jasoratiga yana bir bor yaqqol misoldir. Men paralimpiya o'yinlaridan paratekvando bo'yicha musobaqaning eng yosh ishtirokchisi bo'ldim va 6 medalga sazovor bo'ldim. Madhiyam yangraganda men ich-ichimdan his qildimki, butun yurtdoshlarim, vatandoshlarim meni qo'llab-quvvatlab duo qilib turishganini, orqamizda prezidentimiz ishonib turganlarini ich-ichimdan, yurak-yurakdan his qildim. Mana bugun hozirgina Mudofa vazirligi namunali xizmatlari uchun ko'krak nishon bilan taqdirlashdi. Men buni kutmagandim va katta hayajon bilan xursand bo'ldim. Taraqqiyot sari intilayotgan, yangilanayotgan mamlakatimizga yangi zafarlar munosib. Harbiylar bizning qo'lga kiritgan g'alabalari esa so'nggi yillarda davlatimiz rahbari boshchiligida mudofa tizimida olib borilayotgan tub islohotlarning amaliy ifodasidir. Marosim davomida taniqli san'atkorlar, Qurolli kuchlar markaziy ashlova raqs ansambli ijodkorlarining ona vatan, sevgi, muhabbat, do'stlik, jasorat va fidoilik kabi tushunchalarni taranum etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi. Vatan tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligini ko'z qorachiqday asrashni o'zining eng oliy sharafli burchi deb bilgan vatanparvar, fidoi va jasur harbiy xizmatchilarimiz esa kelgusida yurtimiz davrug'ini bundanda yuqoriga ko'tarishiga tilakdoshmiz. Yurtimizdagi xursandchilik bu bayramona kunlarimizni dunyoning ko'plab mamlakat aholisi televizor orqali havas va hayrat bilan tomosha qiladi. Shodligimiz ifori internet orqali dunyoning barcha nuqtalariga yetib boradi. Dasturimizning bugungi xabarlar sahifasidan o'rin olgan yangiliklardan ham bayram nafasi o'qib turibdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Army 2021 O'zbekiston jamoalarining xalqaro armiya o'yinlaridagi tarixiy natijalari mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Savol-javoblarga boy bo'lgan tadbirda so'nggi yillarda milliy armiyamizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarda yangilanishlar, xalqaro maydonda yurt shonini munosib himoya qilib, mamlakatimiz bayrog'ini baland ko'targan vatan posbonlarining yutuqlari alohida e'tirof etildi. Ta'kidlash kerakki, joriy yil dunyoning 11 mamlakatida o'tkazilgan xalqaro armiya o'yinlarida 5000 dan ortiq eng kuchli harbiy xizmatchilar o'zaro bellashdi. O'zbekiston harbiylari ham shiddatli musobaqalarda munosib ishtirok etib, 4 oltin, 9 kumush, 4 bronza medalini qo'lga kiritdi va 42 mamlakat ichida umumjamoa hisobida faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Hamyurtlarimiz bu bilan cheklanmay, bellashuvlar davomida 10 rekord natijalarni ham qayd etdi. Birinchi o'rinni egalladi yoki 2-chi o'rinni egalladi, oltin medal yoki bronza
bronza medal bu aytishga oson, lekin aslida buni qanchalik mashaqqat bilan bu narsaga erishishni o'z ko'zim bilan ko'rdim-da, haqiqatan ham bu harbiylarimizni harakatiga, shijoatiga, jasurligiga tan bermasdan iloj yo'q. Doim xalqaro miqyosda biron-bir yutuqlarga erishgan yoshlarni ko'rsam, baribir faxrlanaman. Harbiylar ham xalqaro miqyosda O'zbekistonda harbiy sohada yaratilayotgan imkoniyatlarni, harbiy sohadagi yutuqlarni jahonga ko'rsatdi. Harbiylar nafaqat yurtimizda tinchligini, osoyishtaligini qo'riqlayapti, balki xalqaro musobaqalarda ham mana shunday o'zlarini rekord natijalari bilan O'zbekiston armiyasi qanday kuchga ega ekanligini isbotlab kelyapti. Janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Termiz garnizonida eng ilg'or tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar organi ofitseri ko'rik-tanlovining 2-chi bosqichi o'tkazildi. Eng avvalo, saf ko'rigida ishtirokchilarning zaruriy buyumlari ko'zdan kechirildi. Mazkur bellashuv shartlariga ko'ra ishtirokchilar dastlab ma'naviy, ma'rifiy, tarbiyaviy, mafkuraviy hamda axloqiy ruhiy tayyorgarlik ishlarini tashkillashtirish hamda umum harbiy nizomlarga doir test sinovlariga javob berdi. Shuningdek, taktika va topografiya fanlaridan o'tkazilgan sinovlar vatan posbonlarining o'z kasbini nechog'lik yetuk mutaxassis ekanini amalda isbotladi. Tanlovning jismoniy tayyorgarlik shartida 100 hamda 3000 metrga yugurish, turnikda tortilish orqali epchillik va chidamlilik kabi jismoniy imkoniyatlarni namoyon etdi. Tanlovning 3-chi kuni ofitserlarning otish tayyorgarligi va texnik tayyorgarligi sinovdan o'tkazildi. Yakunga ko'ra, faxrli birinchi o'rinni Termiz garnizonidan mayor Ma'rufjon Olimov qo'lga kiritdi. Ushbu ananaviy tanlov o'z nomi bilan chinakam ilg'or mutaxassislar, yuksak jangovar tayyorgarlik va mahorat egalarini kashf etmoqda. Shuningdek, ofitserlar o'rtasida o'zaro hamkorlik hamda tashabbuskorlik muhitini shakllantirishi bilan ahamiyatlidir. Istiqlol yillarida asosiy e'tibor yurt tinchligi, xalq osoyishtaligi va turmush farovonligini ta'minlash masalasiga qaratildi. 30 yillik taraqqiyot yo'li bizning xalqimiz dunyoda hech kimdan kam emasligini amalda ko'rsatdi. Shunday paytda har birimiz mustaqillik bu avvalo tinchlik, xur fikrlilik ekanini mushohada qilamiz. Shunday erkinligimizni ta'minlab turgan vatanimizning mard farzandlari borligidan shukronalar aytamiz. Vaqtimiz abadiy bo'lsin. Har kunimiz bayramona o'tsin. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Omon bo'ling.